Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, bloger Zohir Jumayevman. Bugun bir yaxshilik bilan syomkani chiqaryapmiz mana videoda. Sababi o'tgan yili xabarlarimiz bor, bir necha bor chiqish qildik. Mana shu Jizzax yo'lida, mana Paxtakor Jizzax yo'lidagi most qayta remontga tushibdi. O'shani sizlarga ko'rsatish maqsadida keldik va bu holat bo'yicha biz viloyat prokuraturasidan iltimos qilgandik. Viloyat prokuraturasi xodimlari va viloyat prokurorimizga juda katta rahmat. Mana mostni ta'mirlash ishlari olib borib boshlandi. Nima deymiz, davlatimiz rahbari prezidentimizga rahmat, mana shunday narsalarga e'tibor berayotganligi va mutasaddi rahbarlar vaqtida mana shu nimalarni ta'mirlash, mostlarni ta'mirlash, chunki juda bir asosiy yo'l qismiga kiradi va mana shu yo'llarda foydalanishga qabul qilinishi, mostlarni qayta ta'mirlashi, ya'ni ko'priklarni, xudo xolasa yaxshi umiddamiz. Mana viloyatimiz prokurori hamda viloyat prokuratura xodimlari nazoratga olib, Aziz aka, yana Turg'unboy aka, mana shular Islomjon akaning qo'l ostidagi barcha xodimlar nimasidan katta rahmat. Shularni nazorati bilan mana ko'prik qurilishi yangidan ta'mirlanishi boshlanibdi. Hammalariga rahmat. Xormang yigit, charchamayapsizmi? Sizlarga katta rahmat. Boshlabsizlar mana bir nima deydi, savob yo'lidan. Bu yerda rahbariyatga ham yetkazib qo'yasizlar. Chunki o'tgan yili ancha chiqarish qilib o'tdik-da biz, eslaringda bo'lsa. Yetkazib qo'yasizlar, katta rahmat.